Assalomu alaykum urgutliklar. Bola siz uchun harakatda. Men Urgutga borib sizga yashil pechat kerakmi dedimmi? Bugun ikkita yashil pechat. Akalar imtihondan 20 dan 20 ta yechgan. Mana tandiran chiqqan 14-oktyabr sanasida topshirildi. 10-oktyabr sanasida topshirildi. Bola harakatda, biz harakatda, siz keling. Siz ham girtak harakat qilsangiz shunday natijaga erishasiz. Aka Provaizlar jamoasida necha kun tayyorlandingiz? 6 kun. Nechtadan nechtaysiz? 20 Necha kun tayyorlandingiz? 6 kun. Nechtadan nechta? 20 tadan 20. 6 kunda 20 dan 20 ta yechyapti. Bizning Provaizlar Urgut jamoamizda birinchi kun kelib vaziyat o'rganishingiz bepul. Dasturni o'qituvchimizning ishlashini ko'rsangiz va sizga yoqsa to'lov qilasiz. Bedavs aka sizga rahmat aka. Urgutdagi filialimizga ish boshqaruvchi akamiz. Nomer qoldiraman. Urgutdan bo'lsangiz, bizning markazga kelmoqchi bo'lsangiz, shu nomerga telefon qiling. Biz albatta sizga aloqaga chiqamiz va sizga prava mavzusida xohlagan savollaringizni javob beramiz. Akalar kelmoqchi bo'lganlarga nima deysizlar? Kelinglar, prava o'ynanglar. Sizcha brat? Prava izlab zo'r, o'nglarsizlar, nasib qilsin hammaga. Hammangizni Provaizlar jamoasi kutib qolamiz. Mana shu Fidakani o'zi kutib, sizlarga bor bilimlarni ayamay beradi.